Hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan juma kuni xudo xolisa Malibu, Captiva'lar, Tracker'lardan xudo xolisa kutinglar. Qo'ldan kelgancha inomarkalar ham aralashtirishga harakat qilamiz. 2000 obunachilar kutishadi. Necha yil buni? 13. Avtomat mexanika. Mexanika. Yurgani qancha? 13000 tepasiga bergan. 13000 tepasida berilmadi. Generalni beramizmi? Yo, 300 olaman. Nomiga 300 olaman. Shuncha pul bergan odam 300 olsa yana yaxshi bo'ladi. Bo'ladi. Yili nechchi buni, aka? 2012 yil. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, tuzmisiz? Ha, rahmat. Avtomatmi? Avtomat. Buni aka 12.5 ming ochib beramiz. 12.5 kami bor. Kami bor. Variant yo'llarichi? Barter bor. Barter bor. Ha, misol Cobalt, Avio, General. Bank orqali ham qilib olish mumkin. Bank bera olamiz. General nechchi? 12.5. Generalni beramizmi? Generalni yo'q. Beramiz, beramiz. Beramiz. Bera olamiz. Nomer Malibu ishqozlariga necha yil buni? 12 yil. Avtomatmi? Yo'q, 2 luklik. Ha, mexanika, 2 luklik. Xo'p. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Hop, hop. Malibu 1imiz mana hurmatli obunachilar. Malibu 1 ishqozlariga. Xo'p. Tracker ishqozlariga Tracker 2imiz Premier 23 yilda ishlab chiqarilgan mana do'stlar. Xo'p, paroglari qo'yib bo'lgan. Diskalar almashtirib qo'yilgan. 19 kamini qilib beramiz, ha? Varianti bormi? Yo'q, naqdga. Naqdga? Xo'p. Generalni beramiz, ha? Yo'q. Nomi Yili 18, toza kiraska. Qancha yurgan bu, aka? 172 ming kilometr yurgan. Xo'p, balonlar yangi. Yili nechchi buni, aka? 15-chi yilda ishlab chiqarilgan Orlando mana do'stlar. Xo'p. Xo'p do'stlar, Captiva'miz 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rishlar mumkin. Xo'p, chiroyli qilib olsinlar. Xo'p, internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg'gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib Captiva'lardan, Malibu 1'lardan oldik. Orlando, Tracker 2'lardan video qilib tayyorladik. Qo'ldan kelgancha. Xo'p, Captiva 4 so'ragan obunachilar bordik. 4'lardan yo'q, boricha video qilib tayyorladik. Like bosamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib yurishlar iltimos qilamiz. Xudo xolisa kamchiliklari bo'lsa og'zimdan uzr. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolisa 300 mingga oz qolyapmiz. Bizga motivatsiya bo'ladi. Shtobi nima desam bo'ladi. Har bozor shu harakatda bo'lamiz. Shu mashinani chiqaring, boshqa deb. Do'stlar, like ayamaysizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz davom etamiz ijodni. To'xtamaymiz, xudo xolasa. Har bozor hammasidan chiqaramiz, xudo xolasa. 6 qism, 7 qism qilib, xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan juma kuni xudo xolasa Malibu, Captiva'lar, Tracker'lardan xudo xolasa kutinglar. Qo'ldan kelgancha inomarkalar ham aralashtirishga harakat qilamiz. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1imiz rangi qora. Xo'p. Tanirovka ham bo'lgan ekan-a? Ruxsati bor-a? Salon mana. Ko'rishingiz mumkin. Yurgani 231 ming tablosi. Mexanika, polik, kraskasichi aka. Toza kraska. Kraskalari toza ekan. Salon mana holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Sidinalarimiz, polik video registrator. Gaz qo'yilganmi aka?
Propan. Bizim yangi hali hisoblamasini o'qiganimiz yo'q. Nechtalik bu propan? 90 litrlik. 90 talik. Qancha yuradi shun bilan? 800 km yuradi. 800 yura oladi, ha? Batareya hali ishlatilmaydi. Hali tushmagandek. Qancha deymiz narximi? 13.5 kelishtiramiz, ha? A, variant yo'llari-chi? Naqdmi? Generalni beramizmi? 300 bo'ladim nomiga. Xo'p, telefon nomeringiz? 97-lik 650 0500. 0500. Baho qilishmayaptimi hozirda? Qilishyapti, ha. Dadil yopishgani bo'ldimi? Bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? 12700 ga bermadim. 12700 ga bermayapsiz hozirda. Bozoringiz bersin, aka. Yili nechchi buni, aka? 2012-yil. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, tuzmisiz? Ha, rahmat. Avtomatmi bu? Avtomat. Avtomat. Kiraskalarichi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Gasiyona monda bor. Hop, shu yerda. Ha, mana yetta minday bor, petno. Shu yerda. Petno, ha? Qolgan joylari toza. Metani bordi? Ha, 4-chi pakalina metani. Metan bor, 4-chi pakalina. Salon to'lik. Hop, patolog. Luk. Avtomat. Rul holatlarimiz. Kirilovda? Oldi Kirilovda. Kapot uchida. Petno bor. Xo'p. Metan. Osimboyda. Bu narxini qancha deymiz, aka? Buni aka 12.5 ming hozir o'tib beramiz. 12.5 kami bor. Kami bor. Variant yo'llari-chi? Barter bor. Barter bor. Ha, masalan, Cobalt, Aveo, General. Bank orqali ham qilib olish mumkin. Bank ham beraveramiz. Generalni-chi? 12.5 ming. Generalni beramizmi? Generalni yo'q. Beramiz, beramiz. Beramiz. Beraveramiz. Nomer qaysini qo'yib qo'yaylik? 94-lik. 388 7007 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersin. Rahmat. Obunachilar kutishadi. Nechchi yili buni? 13. Avtomat mexanika? Mexanika. Yurgani qancha? 220 ming yurgan. Xo'p. Motor xadovlari zo'ra? Kraska toza. Kraskalari toza ekan. Xo'p, mashinani holati mana. Malibu ishqbozlariga. Salon mana pullik. Chexollarimiz qadab qo'yilgan mexanika. 220 ming yurgan ekan. Metan bor, 4-chi pakalina. Xo'p, metan 100 talik zapaskalari uni ko'rishingiz mumkin. Qancha deyapsiz buning narxini? 14000 beramiz. 14 kami bor. Variant yo'llari-chi? Variant 3 turoqga beraveramiz. Misol bir 10 da atrofida puli bo'lsa, beraveramiz 3 turoqga. Qanchaga bermayapsiz buni naqdga, aka? Baho qilishyaptimi? Hali bugungi holatga baho bergan yo'q. Aha, o'tgan bozordachi. 13 ming tepasiga berganmiz. 13 ming tepasida berilmadi. Generalni beramizmi? Yo, 200 olaveramiz. Nomiga 300 bo'ladi. Shuncha pul bergan odam 200 olsa yana yaxshi bo'ladi. Bo'la olaman. Ko'ryapsiz. Telefon nomeringiz-chi? 97-lik 995 0111 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mali bu bir ishqbozlarga. Malibu ishqbozlariga necha yil buni? 12-yil. Avtomatmi? Yo, 2 luklik. Ha. Mexanika 2 luklik. Xo'p, metani bordir-a? Metanlari bor. Malibu bir ishqbozlariga mana do'stlar. Xo'p. Salonlarni ko'rasizlar mana. Salon holatlarimiz, poliklarimiz, sidinalari. Xo'p, patolog, luk, mexanika, rul holatlari. 200 ming yuribdi mashina.
Bunga generalni beramizmi aka? Beramiz. Beramiz. Bitta 100 talikdir, 4-chi paketlarni. Zapaskalar bor. Zapaskalar zo'r tiniq. Xo'p, qancha deyapmiz buning narxini? Narxi 12 ming. 12 ming tushib beramiz. Variantga ham o'ynaymizmi aka? Variantga o'ylab ko'ramizmi? 1-2 oyga bank qolarsan. Bank bank orqali bo'laveradi. Qanchaga baho qilishyapti buni? Buni 11 ming yo'q-yo'q qilyapti. 11 ming yo'q-yo'qida berishmayapti ekan, qo'shilsa ketadi deyshyapti. Kraskalari? Bor. Kapot kriloda petnosi. Kapot kriloda petno. Ichiga o'tmagan. Tekshirib minib ko'rib olinaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz bunga? 91lik 605 6707 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, hop. Malibu birimiz mana hurmatli obunachilar. Malibu bir ishqibozlariga. Hop. Stalno rangda mana Malibu birimiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari bormi buni? Petno mi? Orqa kirillovda petno bor ekan. Xo'p, luki bor, mexaniki, rul holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Polik tashab qo'yilgan. Xo'p, sidina holatlarimiz mana. Metan bor. To'rtinchi paketlarni metan. Narxi necha pul aka? 12 ming. 12 ming kelishtiramiz, a? Bu probegi qancha edi? 224 ming. 224 ming yurgan. Motorlari, xadovlari joyda, rasxati yo'q. Metani bor ekan 4-chi paketlarni. Nomiga o'tkazib oladimi? Ha, nomiga o'tkazib oladi. Shumkalari qilib bo'lgan. Variantga ham kelishamizmi? Yo'q. Naqdmi faqat? Telefon nomeringizchi? 94lik. 387. 22-22 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz. Bugun baho qilishmayaptimi? Naqdga? Yo'q. Hali bu. Nasiyaga so'rashyapti hozirda. Bo'laveradi, aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Trekker ishqibozlariga Trekker 2miz Premier 23-yilda ishlab chiqarilgan mana do'stlar. Xo'p, paroglari qo'yib bo'lgan, diskalar almashtirib qo'yilgan. Mashinani holati. Tozadir rakraska. Toza, 12 mingga propangazi bor. Propan 4-chi paketini. 48 talimi? Yo'q, 52 talimi. Qancha yuradi shun bilan? Yurib ko'rmadingiz-a, dalni yo'lga to'ldirib. Dan 500 dan ko'proq yuradi. Menimcha deyshyapti. Xo'p, salon holatlarimiz poliklar tashab qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Paroglari qo'yib qo'yilibdi, diskalar almashtirilgan. Yo'q, yo'q, parog qo'yilgan, diskalar radnoy. Radnoymi? Zapaskalari, xo'p. Propanlari bor. Buni narx qancha? 19 kamini qilib beramiz, a? Varianti bormi? Yo'q, naqd pulga. Naqdga? Xo'p. Generalni beramiz, a? Yo'q. Nomiga o'tkazib oladi, a? Telefon nomeringizchi? 94lik 389 67-67 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Premier tayyor, xudo xolasa, propanlarigacha qo'yib qo'yilibdi. Aloqaga chiqa olasizlar. Baho qilishmayaptimi bugungi bozorda aka? Yo'q, bugun savdo bo'lmadi. Savdo bo'lmadi-a? Xo'p, bozoringiz bersin. Yili 18, toza kraska. Qancha yurgan bu aka? 172 ming. 172 ming kilometr yurgan. Xo'p, balonlar yangi. Xo'p.
А, пропаны ham bor. 4-chi paketlardan nechtalik deymiz? Asi kapyoga tushadiganida. Aha. Aka, o'zim qo'ydim propanni. Propanni o'zingiz qo'ydingizmi? 4-chi paketlardan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, mana salonda ko'ringlar, tepa mana patolog, luk, sidina holatlarimiz, rullari mana to'liklar tashab qo'yilgan. Hamma yo'g'i qilib qo'yilgan mashinani bog'lasa mana. Yangi qo'yilgan mana balon holatlarini ko'rib turasizlar. 18-dan, 4-dan, propani boridan menaman degan obunachilarimizga aloqaga chiqish orada generalni beramizmi aka? Beramiz aka, telefon da aytib beraman. Onlayn ham qilib beraman. Ana bo'lmasa. O'zimiz nomimizda. Qancha deymiz aka buning narxini? Qilib aytaveramiz 18.5 kelishtiramiz. Ozgina o'tib beramiz. Kelishamiz. Variantchi? Yo'q aka, iloji boricha naqd pul kerak. Iloji boricha naqdga. Endi mashinaga qarab barterga kelishamiz. Barter kelishamiz-a mashinaga plus minusi kelishiniladi. Xo'p, baho qilishmayaptimi bugungi bozorda? Yo'q, o'tgan bozormi? Xo'p, aka 18 ming chi teparog'ida pul berishdi. 18 teparog'ida berishdi? Bermayapsiz? Bermayapman. Aka, 12 ta viloyatga dastavka qilib kelishilgan holatda olib beramiz. Aha. Kelishilgan holatda, kela olmaydigan odamlar bo'lsa, kelishilgan holatda qilib olib beriladi. Dastavka qilib. Bo'laveradi. Dastavkalari bor do'stlar. Aloqaga chiqaramiz. Qaysi nomerni qo'yamiz bunga? 91-lik. 600 626 22 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Telefon nomerini ham ko'rsatib beramiz. Ha. Ko'rsatmayapmiz? Tanaligini qarayman. Propan yangi qo'yildi. Hali to'ldirib ham yurilgani yo'q. Propan ham yurilgani yo'q hozir. Benzin yurdi. Benzin yurgan, akkumulyatorlar yangi, pakalini propan. Propanni lekin zo'r qilib qo'yibchi. O'zim qo'yib qo'ydim, benzin dedi. Gap yo'q lekin o'sha nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanasizlar. Tayyor ekan mashina, xudo xolasa. Kamchiligi yo'q ekan. Dastavkalari bor. Xadovoy karotka zo'r. Gap yo'q. Yili nechi buni aka? 15. 15-yilda ishlab chiqarilgan Arlando mana do'stlar. Xo'p, maza qilib minasizlar, yaxshi holatda. Kraskalarchi? Toza. Toza kraska. Mexanika mi, avtomatmi bu? Mexanika. Luklari bor. Yurgani 200 mingmi? 200 ming kilometr yurgan. Balonlar yumshoq. A, yoqilg'isi qanaqa buni? Propan. Propani bor-a? Aka, propani nechtalik? 18. 48 taligi. Xo'p, salon mana, chexol, mexanika, rul holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Poliklarimiz. Hop. Orlando. Sidinalar mana orqa sidinalar turibdi joyida. Hamma jihozlari bor ekan. Qancha deymiz buning narxini? 12 ming kami bor. Variant yo'llarigachi? Variantlar chiqmayapti. Bank orqali qilib olsa? Bank chipchi yetmasa bank qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Qanchaga qanchaga baho qilishyapti endi? 11 ming qilyapti. 11 ming naqdga bermayapti hozirda. Qo'shib beramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 91-lik 605 67 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Generalni beramizmi aka? Yo'q, faqat 300 oladi. Nomi 300 shu bo'ladi. 15. 15 Rabek. Xo'p, do'stlar, Captiva'miz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Probek 335 ming avtomat toza kraskalari. Metani bormi aka buni? 265 tali metan. Metan bor. Salom mana holatlarimiz. 4-chi pakelinami? Ha, metan 4-chi pakelina. 4-chi pakelina. Poliklarimiz, balonlarimiz, diskavanonlar, Captiva 1.
65 taliden 2 tane. Narxini qancha deymiz buni? Aka, 88 ga berib yuboramiz. 87 ga ham berib yuboramiz. 87 ga berib yuboramiz, a? Variant yo'llari-chi? Variantlarni qilaveramiz, variantdan narxidan chi bala turadi. Kelishilgan holatda qilib qo'yib beriladi. General necha aka beramizmi? Yo'q, general. Naq pulga kelishib bo'lsa ham bermaymiz. Berib yuboramiz, a? Xo'p, nomeringiz? 99. 99lik 535. 535 1101. 1101. Toza kirasiz kasi? Ha. Qancha yuradi mo 65 tali bilan aka? 130 tali bilan? 200 km yuradi 130 tali bilan, ha? Bo'la oladi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Aloqa yechib ko'rasizlar.